qo'rqaman. Yoshim o'tib ulgurmayman ko'p ishlarga. Ancha vaqtim ketib qolar tashvishlarga. Bu haqda ko'p gapiraman tanishlarga. Bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Qo'qqisdan Azroil jonim so'rasa, hozir zarur deb kutib turmasa, qazoyim cho'zishga imkon bo'lmasa, bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Hali farzandlarimga tarbiya darkor, ota-onamdan ham qancha qarzim bor. Makkani ko'rishga dilim umidvor. Bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Bilib bilmay gunoh ishlar qilganman. Bekordan bekorga qancha yurganman. Juda ko'p insondan mehr ko'rganman. Bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Ko'plarga yaxshilik qaytarish lozim. To'ylarida turay deymanda o'zim. Tomog'imda qolib ketmasin so'zim. Bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Meni qo'rqita olmas o'lgan tuyg'ular. Yoki xudo bergan tanish qayg'ular, qismatga bitilgan yozuv ko'plar. Bemavrid o'lishdan qo'rqaman xolos. Ey singlim, gohida bilgim keladi. Yoki nasihatlar qilgim keladi. Asl yuzingizni ko'rgim keladi. Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. Ko'ngil qo'ygandayin yurak tutasiz. Chin sevgidan ko'ra manfaat kutasiz. Ayting qachongacha shunday o'tasiz? Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. U sizga ishonib bersa borini, o'tinsa to'kma deb g'urur orini. Nazarga ilmaysiz yurak zorini. Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. Foydaning yo'lida nelar qilmaysiz? Go'yo holingiz tang, bir bor kulmaysiz, jerkiysiz, indamay bag'ir tirnaysiz. Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. Davlati bo'lmasa, tark ham etasiz, yoki boyrog'iga o'tib ketasiz. Nahot boylik bilan ishqqa yetasiz. Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. Bunchayam ko'ngilni qilasiz o'yin. Husningiz ketadi, vaqt o'tgan sayin. Ertaga o'zingizga bo'ladi qiyin. Oxirini o'ylang, bevafo qizlar. Muhabbatli qalblar manzili. Klub.uz. Dunyoga keldingmi? Yashashing kerak. Yashashga sabab ham asli tug'ilish. Ey inson, umrni qilmanglar ermak. Peshonada bitilgan har kimga o'lish. U dunyo azobini bilmaysiz sizlar. O'zim ham ko'rmadim aslida borib. Savoblar bajarsak hayotda bizlar qutulamiz. Qur'onda qo'yilgan yozib. Avvalo qiyomat kuni Allohim hammadan omonatin qaytib olarkan. So'ngra bandalarin sekin birma-bir jannatga, do'zaxga bo'lib solarkan. Eng qiyin azobi o'zingga o'zing itoat etmayin qolar ekansan. Bu kuni birovga o'tmaydi so'zing. Bolangni, onangni tani olmassan. Savol javob payti gapirsang yolg'on, tiling o'z-o'zidan so'zlarmish rostin. Azobdan tanang ham aylisi fig'on. Shu kuni har azong olarkan qasdin. Eng avval ustasin chorlarkan Alloh. Imorat qurganmas qabr ustasi. Bularga hadiyalar bo'larkan savob. Qabr uchun qappaymaydi chunki kissasi. Jannatga yo'l olar ekan azobsiz. Bu dunyo rohatin bila olmagan. Bundaylarni ko'rganda jirkanib debmiz. Aslida bularni Xudoyim urgan. Adashmang. O'rnak deb yuborgan bizga. Ko'ring, shukr qiling. Siz unday emas. Shak keltirgan ekanmiz Xudoyimizga. Bechora bo'lganga do'zaxdan bermas. Do'zaxda tilidan osib qo'yarmish. Xotinini nojo'ya taloq qo'yganini, uyidan barokatni uchirib yana nomahramni jonim deb quchib suyganini. Uyida er turib, er o'ynab yursa, undayin ayolni nimtalab qiynar. Ko'chada shod bo'lib xoholab kulsa, oxirat kunida chaqargan beylar. Omonatga xiyonat qilgan bandani ikki qo'lin ko'ksiga mixlab qo'yarkan. Sudxo'rlikda pulin shilsa hammani tuproq ham joy bermay rosa qiynarkan. Nafsining gapiga kirgan g'ofilni ilonlar o'ralib kutib turarkan. Farzandini boshqaga sotgan kofirni hatto do'zax kiritmay yuzin burarkan.
g'ibat bozorining shaytonlariga u yerda yiringdan sharbat berarmish. Bozorning shallaq battollariga chayonlar nishlarin kengroq kerarmish. Ayoliga gapi o'tmagan erni dayus deb tanasin boshsiz qilarmish. Soch kessa, tor kiysa, yalang'och yursa ayolining gunohi erga bo'larmish. Ota-onasini xo'rlaganlarni havoda muallaq yoqib tashlarkan, murg'ak qalb qizlarni zo'rlaganlarni ikkiga ajratib chopib tashlarkan, bozorda tanasin sotgan ayolni ko'kragidan ilmaklab osib qo'yarkan, qochib qola olmaysan saqlay deb jonni, joning ham Allohning quli bo'larkan. Gapirsam azobi ko'p ekan buni. Shuning uchun iymonni butun qilaylik, ey musulmon, yodingizdan chiqarmang shuni. Savob qilib savollarga tayyor turaylik. Borganda jannatda bo'lsin o'rnimiz. U dunyo azobini ko'rmaylik aslo. Harakat qilsak biz bunga o'zimiz Rabbim ham yuzini ko'rsatar illo. Endi jannatlarga beraman ta'rif. Shu jannat yo'lida ketamiz hali. Yaxshiyam bordi shu Qur'on u Sharif. O'qisangiz yozib qo'yilgan bari. Muhabbatli qalblar manzili. Klub.uz. Sevimli partner.